Atyorka bilan havosini chiqarish вообще запрещен. Mana shu sharikdan oldin birinchi bo'lib sallik turadi. Tiqqaningizda sallikka tegishingiz bilan bo'ldi, shu utiska berishni boshlaydi mana bu yerda. Oddiy 8 talik trubka или shunga o'xshash любой bir narsa tekis holat bo'lishi kerak. Чтобы sallik sharikka itarganingizda bu yoqqa o'ynab ketish kerak emas atyorkani uchi. Bez nimasiz? Mana. Utiska vermaydi. Havosini chiqarishingiz mana bu narsa bilan zo'r chiqadi. Spokойный havosi chiqib ketadi. Qo'lingizga ham hech qanaqa zarar yo'q, mana bunaqasi yumshasangiz bo'ldi. 50 ming so'mga sotib olib o'tirmaysiz, tayyor narsa sizga. Trubka bo'lmasa ham tekis narsa bo'lishi kerak, shunga o'xshash. Чтобы sallikni lat yetkazmaydi va sharikka tekis yuqoriga itaradi. Beloruskiyda kattaroq sallik turadi. Unga вообще mumkin emas atyorka tiqish iloji boricha. Minimum 150 ming so'm, 200 ming atrofida pulga tushasiz, almashtirishingizga to'g'ri keladi. Ichini sallikini oddiy sallik qo'yganingiz bilan yurmaydi. Bir oy, yarim oyga ham bo'lmay qotib qolib, polni chiqarib tashlaydi gazingizni. Propan uchun spesialniy salliklar ishlatiladi, bilib qo'yinglar shuni. Metan uchun boshqa, propan uchun boshqa. Propan uchun spesialniy kondensatni ushlab хотя бы 1 yil, 1,5 yilgacha yetkazib beradigan normalniy yaxshi salliklar ishlatiladi. Sallik, diafragma hamma narsasi. Shuning uchun ham metanda masalan havo bo'lgani uchun 3-4 yildan keyin kelib ham mashinani zavod qilsangiz yurib ketaveradi. Reduktorda o'tishga bermaydi. Propan esa 1 oy 2 oy olib qo'yib turib qaytadan qo'ysangiz polni rasvo. Ichkariga hid beradi, yoqlardan ham, diafragmadan ham polni o'tishga berib yuborgan bo'ladi. Buni sababi mana buning ichiga любой bir sallik tushmaydi deganim uchun aytyapman. Shu razmerda bo'laveradi, lekin ishlab berish muddati 1 oyga ham yetmasa kerak. Shuning uchun любой bir 8 talik, 6 talik, 13 lik bolt ham bo'laveradi. Mana shunaqa narsa to'g'ri bo'laveradi, lekin atyorka umuman mumkin emas. Mana buni uchun ham tekis mana. Siz orasidan chiqib ketaveradi uni, mana zazor bor bu yerda. Bemalol. Bu yerda klientlarga, odamlarga любой bir atyorka bilan ham, любой bir narsa bilan chiqarib beradiganlar, u holat